O'zbekiston hukumati koronavirus epidemiyasi rasman bartaraf etilmaguncha Xitoy bilan qatnovlarni vaqtincha to'xtatish to'g'risida topshiriq bergan. Oldinroq sog'liqni saqlash vaziri epidemiyaning oldini olish uchun qatnovlarni to'xtatish kerakligini aytgandi. Xitoy bilan qatnovlarning to'xtatilishi haqida sog'liqni saqlash vazirligining matbuot xizmati xabar bermoqda. Mintaqadagi bir necha davlatlar Xitoy bilan qatnovlarni to'xtatib, chegaralarni yopishga qaror qilgan. Oldinroq sog'liqni saqlash vaziri Alisher Shodmonov O'zbekistonni koronavirus epidemiyasidan saqlash uchun Xitoy bilan bordi-keldilarni vaqtincha to'xtatib turishga chaqirgandi. Vazir Alisher Shodmonov O'zbekistonda ko'rilayotgan choralar Xitoydan keluvchilarni cheklashdek samarali bo'lmasligidan ogohlantirgan. Shaxsan o'zim yurtimiz fuqarolarining Xitoyga borishini cheklash bilan bir qatorda xitoyliklar va boshqa xorijiy davlatlar fuqarolarining ushbu mamlakatdan yurtimizga kirib kelishini vaqtinchalik cheklash tarafdoriman, degan Alisher Shodmonov. Biroq sog'liqni saqlash vaziri chegaralarni yopish vazirlik vakolatiga kirmagani bois ushbu choralarni ko'ra olmasligini bildirgandi. Dekabr oyining oxirida Xitoyning Uhan shahrida qayd etilgan xavfli virusni yuqtirganlar soni qariyb 10 mingga yetdi. Millionlab o'zbek mehnat migrantlari yashaydigan Rossiyada ham koronavirus yuqtirgan 2 kishi aniqlandi. Xitoy bilan chegaradosh Zabaykal o'lkasi va Tyumen viloyatida 2 xitoylik koronavirus tashxisi bilan shifoxonaga yotqizildi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti xavfli virus sabab favqulodda holat rejimini e'lon qildi. Xitoy bilan chegaradosh davlatlar birin-ketin aloqalarini vaqtincha to'xtatmoqda. Rossiya Xitoy bilan 4300 chaqirimlik chegarasini yopdi. O'zbekistonning qo'shnisi Qirg'iziston ham Xitoy bilan chegaralarini vaqtincha yopganini ma'lum qildi. Qozog'iston Xitoy bilan chegaralarini to'liq yopganicha yo'q, lekin ikki davlat o'rtasidagi qatnovga cheklov kiritiladi. Qozog'iston va Xitoy chegarasida qurilgan Xorgos xalqaro chegara markazi vaqtincha faoliyatini to'xtatdi. Qozog'iston shuningdek Xitoy bilan avtobus qatnovlarini to'xtatdi. Hukumat 1 va 3 fevraldan boshlab poyezd hamda havo qatnovlari to'xtatilishini ma'lum qildi. Xitoy bilan chegaradosh Tojikiston hozircha ikki davlat o'rtasida biror cheklov kiritgani yo'q. Tojikiston hukumati fuqarolarni Xitoyga safar qilmay turishlikka chaqirgan. 2003 yili Xitoyda tarqalgan yana bir virus SARS bilan solishtirganda koronavirus qisqa vaqtning ichida ko'proq odamga yuqyapti. Bir oyning ichida SARSdan kasallanganlar 8100 nafar bo'lgan. Koronavirusdan bir oyning ichida 9962 odam kasallangan. Hozircha koronavirusdan Xitoyda 213 odam vafot etdi. 2003 yili bir oyning ichida SARS virusidan 774 odam o'lgandi. Koronavirus yuqtirganlarning aksariyati Xitoyda. Hozircha dunyoning 20 davlatida ushbu virusga chalingan qariyb 100 kishi aniqlangan. Xitoydan tashqarida o'lim holati kuzatilgani yo'q.